Salom hammaga. Bu talaba qiz pul yetishmovchiligidan chollar bilan ko'ngilxushlik qilardi. Bu esa nima bilan tugadi va o'zingiz guvohi bo'ling. Qani tomosha qilamiz. Kanalga obuna bo'ling va videosidagi like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Tanishing, bu qiz Laura. Bu tarjimon bo'yicha 1-kurs talabasi. Bir kuni leksiya vaqtida uning qorni og'riy boshladi. U esa tashqariga chiqmoqchi bo'lib, bir necha qadam tashlab, u hushidan ketib qoldi. O'qituvchilar esa undan xavotir ola boshladi. Ota-onasi esa uni pul bilan ta'minlamaganligidan juda norozi edi. Otasi esa shaxtada, onasi esa medsestra bo'lib ishlar edi. Ular qizini ta'minlash uchun yetarli darajada puli yo'q edi. Qizi esa uni tushunardi. U esa qo'shimcha ish sifatida o'z sentrida operator bo'lib ishlar edi. U maoshi esa faqat o'ziga yetar edi. Ovqatlanishi uchun esa puli yetmay qolardi va hushidan ketib turardi. Uyga kelganda uni o'z yigiti kutib turardi. Yigiti esa birga yashaganligi uchun kvartira pulini so'ray boshladi. Lara esa bolani chalg'itish maqsadida har xil xushomadlar qilardi. Lekin esa u kvartirada svet o'chib qolib, umuman yonmay qoldi. Lara esa svetsiz yashay boshladi, lekin 3 kun 4 kunda ham svet kelmasdi. U esa internetdan ish qidiray boshladi. Internetni tekshirib ko'rib, u ish topmoqchi bo'lsa, hammasi uchun ish staji yoki qanaqadir ma'lumot kerak bo'lardi. Lara esa student bo'lganligi uchun unga ishlar cheklangan edi. U esa kattalar saytiga kirib ish izlay boshladi. Kattalar saytida esa Joyce ismli qariya xabar qoldirganini ko'rib qoldi va unga SMS yozib boshladi. Qariya Joyce esa shunchaki yosh qizni bir soat quchoqlab yotishi uchun 100 dollar taklif qiladi. Bu esa Loraga yoqib tushdi va qariyaga rasmini tashlab yubordi. Lora o'ziga shunday va'da berdi. Bu birinchi va oxirgi ishim bo'ladi deb. Chunki Lora yengiltak qizmas edi. U qariya va qiz mehmonxonadan uzoqlikda bo'lmagan. Vokzalda uchrashishni ma'qul ko'rdi. Lora dushda pomidorni yaltirlatib, qo'liga esa himoya vositasini surtib oladi. Qariya va Lora uchrashdi, lekin qariya unga hech narsa demasdan Loraning qo'liga bitta konvert berdi. Lora bildiki, bu uning qiladigan ishlari ekan. Lora esa hamma kiyimlarini yechib tashlaydi va u dushga kirib ketib, Lora dushdan qaytib chiqqach, qariya unga har xil joylariga tegib, qiliq ko'rsata boshladi. Qariya esa Lorani bunday ishlar qilmaganligini ko'rib, shunchaki suhbatlashishga o'tadi. Suhbatlashish davomida 3 soat ham o'tib qoldi va qariya unga pul berishi kerak edi. Qariya Loraga 3 soat uchun 300 dollar beradi. Uning birinchi qiladigan ishi restoranga borib shirin ovqatlar yeb to'yish kerak edi. Lora dugonalarini o'zining hisobidan mehmon qildi. Operator bo'lib ishlash davomida juda kam oylik olishini sezib, u yana bitta klientni olishga qaror qildi. Lora yana kattalar saytidan bir erkakka zakaz oldi. U erkak esa 1 soatga 72 dollarga rozi qiladi. Lora esa u erkak bilan uchrashib restoranga bordi va Lora aytdi, tezroq ishni bitirib ketishini tushuntirdi. U erkak esa Lora bilan shahar chetiga chiqib 1 soat davomida birga bo'ladi va qo'liga 142 dollar beradi. Lora esa kvartira pulini to'lamaslik maqsadida o'z yigitiga bo'lgan voqealarning hammasini so'zlab berdi. Yigiti esa beparvolik bilan
yana uyquga ketdi. Uni ko'rgan Lora esa unga farq yo'q ekan deb alohida kvartiraga chiqib ketadi. Loraning uyi yo'qligidan u barga borib o'z darsliklarini tayyorlay boshladi, lekin unga har xil xalaqitlar, mishaytlar bo'lib turardi. Laraga esa ikkita xirapasha yopishadi. Uni esa chetda kuzatib turgan bir erkak kelib o'z himoyasiga olib, Laraga gaplashib boshladi. U Lara bilan ancha suhbatlashib, uyigacha kuzatib qo'yadi va Lara uni kuzatib qo'ygan uchun bitta bo'za beradi. Lara esa kattalar saytidan yana keyingi zakazni oladi. U esa keksa fotosessiyachi edi. Lara esa keksa fotosessiyachiga yoqib qolganligidan u 3 do'sti bilan 200 dollarga birga bo'lishni taklif qiladi. Lara esa uni eshitib turib rad javobini berdi. U esa unday qizlardan emas edi. Lara esa kechki payt Google'dan talabalar temasini ko'tarib izlay boshladi va ular o'ziga yaqin bo'lgan bir dugona topdi. U saytdagi qiz esa Larani qiziqtirib, juda ko'p sumkalar, juda ko'p pullar va juda ko'p kiyimlar olishini aytib qiziqtirib qo'ydi. Lara esa aytilgan joyga borsa, o'ziga o'xshagan kambag'al qizlar, qimmat taqinchoqlar va kiyim-kechaklarda ko'rdi va qiziqishi naborot ortdi. Ularning qiladigan ishi esa Loraning qiladigan ishidan 10 barobar battar edi. Lara esa kattalar saytidan yana klient izlab boshladi va unga yoshi kattaroq bo'lgan bir boyvachcha, bitta o'zi yashaydigan bitta boyvachani uchratdi. U boyvachcha esa Loraga shunday taklif qiladi: haftasiga bir marta u bilan bir kecha o'tkazish kerak edi. Chunki bir xona ajratib, unga yeb ichishini ta'minlashini taklif qildi. Lora esa unga rad javobini bermasdan o'ylab ko'rishini aytdi va unga jilmayib qo'ydi. Loran esa universitetda sessiyalari boshlangan edi. Universitetda esa Loraning yarim yili yaxshi o'tdi va a'lo darajalarga topshirgan natijasi ma'lum bo'ldi. Va uyiga 3 kunga qaytdi va konvertlarni ochib qarasa, juda ko'p xatlar kelgan ekan. Lora esa tushunib yetdiki, unga noutbuk kerak. Lora esa birinchi uchratgan qariya bilan, Loris bilan. Lora esa birinchi uchratgan Joyce bilan uchrashishni taklif qildi va unga noutbuk evaziga uchrashishga rozi bo'ladi. Qariya esa rozi bo'ldi, lekin Lora esa uning shartlariga ham rozi bo'ldi. Va u chidashi kerak edi. Lora esa mehmonxonaga boradi va u qariya har xil qo'pol hazillar bilan uni qo'rqitib yuboradi. Vaqt tugamasidan qochib chiqib ketadi, lekin unga qariya noutbuk va pulni qaytarib beradi. Loraga esa qo'ng'iroq bo'lib qoladi. Loraga esa bardagi yigit qo'ng'iroq qilib qoladi. Bardagi erkak esa o'zi kelganligi va bir dasta gul bilan tabriklashini ma'lum qiladi. Ular bir-birini uchratishadi. Ular yigitning xonasiga kelib, shu tunni birga o'tkazishga qaror qiladi. Lora esa bu bardagi yigitga barcha haqiqatlarni aytib beradi. U esa qariyalardagi nima? Bu esa yigitni umuman xavotirga solmadi va u Lora bilan birga bo'lishni xohlardi.
Bu uchratgan bardagi yigit esa unga maslahat berib, uchrashganda birinchi bo'lib pulni olishini aytadi. Lora esa yangi qaror chiqarib, uchrashganda oldindan pulni olishini boshladi. Lora esa bir oycha shu bardagi yigit bilan yashay boshladi. Ular bardagi yigit bilan birga restoranga borib, bir mijoz telefon qilib qoldi va u mijozi bilan ancha suhbatlashib, urushib qolishdi. Bu yigit esa Loraga ancha tanbih berib, bu ishingni yig'ishtir deb ancha gapirdi. Lora esa bu yo'ldan qaytmaganligi sabab u yigit Lora bilan urushib qoladi. Va Loraga esa sen suyuqa yoqsan deb ancha baqirishib qolishadi. Loraga esa yana pul kerak bo'lib qoldi va u filmni boshidagi qariya bilan yana uchrashishni qaror qildi. U esa 5 soat uchun 1000 dollar berishni va'da qildi. Lora esa rozi bo'ladi. Bu esa unga tuzoq edi. Unga 10 nafar qari chollar hujum qilib, 5 soat davomida zo'rlaydi va suv siqib olingan bodringdek qaytib chiqib keladi. Bu qariyalar esa Lorani aldab, 1000 dollar evaziga 100 dollar berib surgun qiladi.